Qoshing qora, ko'zlaring qora. Yulduzisan qaysi osmonning? Eslolmasang o'zim eslatay. Bolasisan O'zbekistonning. Qachon kelding bu yerga o'zi? Ne maqsadda daydib yuribsan? Anchagina ulg'ayibsan-ku, qorayibsan, ozib to'zibsan. Jilg'alarsiz daryo quriydi. Daryoingni qo'yma unutib. Yur, barini eslaymiz birga. Aylantiray qo'lingdan tutib. Yodingdami beshiging, o'g'lim? Undan hali hiding ketmagan. Mahallangning yo'liga qara, bosib o'tgan izing ketmagan. Ana, onang tandir yonida yopayapti sen uchun kulcha. Etagidan ajramasding-ku, sog'intirding sen uni buncha. Akang bilan uchirgan varrak, boq, osmondan tusholmayapti. Opang seni sog'inib yig'lab, tishlaganin yutolmayapti. Oxirgi bor qachon eshitding to'ylardagi yor-yorni o'yla? Bor, xayolan do'stlaring bilan o'rtaga tush, quloch yoz, o'yna. Hayit bayramini sog'inib, oqizding ko'p ko'zing yoshini, senga asrab charchadi yangang Arafaning shirin oshini. Qara, o'sha tanish choyxona, choylashib gasht qilar keksalar. Ko'rding, otang kulolmayapti, yo'lga qarab seni axtarar. Ammang, xolang, amaking, tog'ang tarqatyapti sumalaklarni. Nahot sog'inmading jon bolam Navro'zdagi kamalaklarni? Qara, buving qaddi bukilib, ushoqdayin bo'lib qaribdi. Bir ko'rishga ulgurmikansan, xastalanib yotib qolibdi. Bolam, deysan tilingda ming bor, qo'lingda dast ko'tara olmaysan. Kechirsa ham bir kun ayoling, sen o'zingni kechirolmaysan. Musofirning qabri bo'lmaydi. Musofirning qadri bo'lmaydi. Qoshing qora, ko'zlaring qora, yulduzisan qaysi osmonning? Eslolmasang o'zim eslatay, bolasisan O'zbekistonning. Qachon kelding bu yerga o'zi? Ne maqsadda daydib yuribsan? Anchagina ulg'ayibsan-ku, qorayibsan, ozib to'zibsan. Jilg'alarsiz daryo quriydi, daryoyingni qo'yma unutib. Yur, barini eslaymiz birga, aylantiray qo'lingdan tutib. Yodingdami beshiging, o'g'lim, undan hali hiding ketmagan. Mahallangni yo'liga qara, undan hali izing ketmagan. Qara, onang tandir yonida yopayapti sen uchun kulcha. Etagidan ajramasding-ku, sog'intirding sen uni buncha. Akang bilan uchirgan varrak, boq, osmondan tusholmayapti. Opang seni sog'inib yig'lab, ishlaganin yutolmayapti. Oxirgi bor qachon eshitding to'ylardagi yor-yorni o'yla? Bor, xayolan do'stlaring bilan o'rtaga tush, quloch yoz, o'yna. Hayit bayramini sog'inib, oqqizding-ku ko'zing yoshini. Senga asrab charchadi yangang arafaning shirin oshini. Qara, o'sha tanish choyxona, choylashib gasht qilar keksalar. Ko'rding, otang kulolmayapti, yo'lga qarab seni axtarar. Ammang, xolang, amaking, tog'ang tarqatyapti sumalaklarni. Nahot sog'inmading, jon bolam, Navro'zdagi kamalaklarni? Bolam deysan, tilingda ming bor, qo'lingda dast, ko'tarolmaysan. Kechirsa ham bir kun ayoling, sen o'zingni kechirolmaysan. Musofirning qadri bo'lmaydi, musofirning qabri bo'lmaydi, musofirning musofirlikdan o'tadigan dardi bo'lmaydi. Tish qayrama, yomon dema hech seni katta qilgan vatanni. Kim deydilar eshigin tepib, beshigin buzgan odamni? Yashnamaydi novda ildizsiz, tomiring suv ichgan yerga bor. Otang qurgan yo'llarni yashnat, uy yoniga yana bir uy sol. Yaxshilik qil, yurtingni yashnat, qo'ldan berma shunday imkonni. Sen hech kimdan kam emassan, bil, bolasisan O'zbekistonni, bolasisan O'zbekistonni.